o'tgan darslarda abbosiylar xilofati tashkil topishligi haqidagi muqaddimalarni yakunladik bugun endi mana haqiqiy mavzuga kirishyapmiz abbosiylarni birinchi xalifasi as saffoh haqida uning ismi abdulloh ibn muhammad ya'ni abdulloh i abbos roziyallohu anhuni nevarasini o'g'li bo'ladi abdulloh ibn muhammad ya'ni hop saffoh deb nomlanganini sababi saffoh uning laqabi aslida saffoh degani qonxo'r degani ui ikki xil ma'nosi bor birinchi ma'nosi qonxo'r ba'zilar aytadi buni tarixda umaviylarni ko'p o'ldirganligi uchun shunaqa deb nomlangan mana abbosiylar umaviylarni qulatgan paytida aytdiku go'rdan jasadini kovlab olib yoqqanlari bo'lgan hattoki umaviylarni shuing uchun ham saffah ya'ni qonxo'r qon to'kuvchi deb nomlangan ba'zilar aytadiki o'zi uzu o'zini shunaqa nomlagan saffah deb haqiqatdan xutbasi keladi hozir xutbasida ana saffah degan men safohman men faqat qonhurman degan ma'noda aytmagan saffah yana bir ma'nosi bor o'ta saxovatli degani xayr ehsonchi degani haqiqatdan bu odam saxovatlik xayr ehsonchi odam bo'lgan shu e'tibordan o'zini safoh degan deyishadi xullas safoh laqabi uni ismi abdulloh ibn muhammad abbosiylar xalifaligi abdulloh bilan boshlandi hali o'tamiz oxirida abdulloh bilan yakunlanadi xuddiki umaviylar xalifaligi marvon bilan boshlandi marvon ibdul hakam katta marvon ya'ni keyin kichkina marvon bilan tugaydi bu allohni bir sunnati sunnati deb ham qanday endi hamma vaqt shunday bo'ladi degani emas albatta lekin ko'pincha aytganlar buni bir imperiyalar bir ism bilan boshlanib odatda o'sha ism bilan yakunlanadi uni insoniyat qilmaydi olloh qiladi uni taqdirini hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilda xalifalikka o'tirdi bu odam ya'ni umariylar halifaligi yiqilgandan keyin hijriy bir yuz o'ttiz oltinchi yilga qadar mana ko'rinyaptiki demak xalifaligi bor yo'g'i to'rt yilga yaqin bo'lgan nega qisqa sababi bu odam o'zi xalifalikka o'tirganda ham kasal bo'lgan o'zi yosh bo'lgan asli xalifalikka o'tirganda o'ttiz yosh atrofida agar yashaganda ehtimol o'lgunicha turardi xalifalikda lekin kasal bo'lgan kasal bo'lib o'ladi isitma bezgak qizilcha toshgan badanidan tinimsiz shuning uchun tezda vafot etgan to'rt yilga yaqin xilofati davom etadi buni nasabiga qarasak abdullohin muhammad uning otasi muhammad ibn ali ibn abdullah abbos demak otasi abdulloh abbos roziyallohu anhuni navarasi bo'ladi mana yuqorida aytganimizdek o'zi esa abdulloh abbosi nevarasini o'g'li bo'ladi himaymada tug'ilganlar iordaniyani himayma uh, degan qishlog'i bor hozirgi mana iordaniya shahrida o'sha yerda tug'ilgan hijriy bir yuz beshinchi yilda aslida endi bular arab abduloh abbos nevaralari iyerdaniyada nima qilib yuribdi deyilganda shom fath bo'lgandan keyin o'sha yerga ular yani ummaviylarni qo'ynida yashashlik uchun ko'chib ketishgan hijriy bir yuz beshinchi yilda tug'ildi ho'p uning onasi robta bin ubaydillah ibn abdullah ibn abdulmaddon al xorisiy degan ayoldan dunyoga keldi otasi muhammad ibn ali hijriy bir yuz yigirma beshinchi yilda himaymada iyerdaniyada vafot etdi aslida abbosiylar davlatini birinchi boshlagan kishi o'sha edi yani otasi muhammad ibn ali davat tarzida boshladida saffoh o'sha vaqtlarda yigirma yoshga yaqinlashgandi va ko'p da'vatni da, sirlarini o'rgandi otasidan otasi aslida o'zidan keyin katta o'g'li ibrohimni ya'ni saffohni akasini valil ahd qilib ketgandi vafot etishligida keyinchalik o'sha ibrohim ibn muhammad ya'ni saffohni akasi imom deb tanildi ta ya'ni o'sha boshqalarni da davatni va da'vat muvaffaqiyat qozonishiga o'sha harakat qildi ishi e juda kuchaydi haj mavsumida o'zini izhor qildi oxiri tanildi ta ya'ni menman o'sha ibrohim imomlaring deb o'zini tanitganda an -ta odamlarga chiqib ya'ni oxiri lekin uni bir maktubi afg'onistonda abu muslim xurosonga jo'natgan maktubi o'sha vaqtlardagi ummaviylarni oxirgi xalifasi marvon ibn muhammadni qo'liga tushib qoldi davlatga qarshi inqilobida ya'ni keyin marvon o'zini damashqdagi voliysiga odam jo'natdi bu nimani ushlashlik uchun ibrohim muhammadni va uni damashqdagi voliy iyordaniyadagi voliyga jo'natdi keyin iordaniyadagi voliy ibrohim muhammadni qo'lga oldi damashqqa jo'natdi damashqdan harronga jo'natildi marvonni oldiga ya'ni va qamalndi oxiri ibrohim muhammad demak asli xalifa ibrohim muhammad bo'lishi kerak edi lekin davlat uh, to'liq tiklanmasdan turib abbosiyla davlati u odam qamalib ketdi shuning uchun ham keyin uni ukasi uh, abdulloh muhammad xalifa bo'ldi xalifalikda o'zining ukasi a shu saffohga vasiyat qilib ketdi va o'zini ahlini olib kufaga ketishlikni ki buyurdi ukasiga o'tgan darsda tushuntirdik sababini kufada ahli baytni tarafdorlari s abbosiylarni yordamchilari bo'lgan bu oqila hijriy bir yuz yigirma to'qqizinchi yillarda bo'ldi saffoh akasini vasiyatiga binoan himaymadan ya'ni iordaniyadan kufaga ya'ni iroqqa ketdi davmatil jandal yo'li orqali davmatil jandal saudiya arabistonidagi bir mintaqa o'sha yerda ya'ni kufaga iroqqa o'tilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida ham ko'p g'azotlar bo'lgan davmatil jandalga qissalar darslarda gapirgandik o'zi bilan o'n uchta ahli oilasidan bo'lgan kishilarni olib oldi u abdulloh muhammad safoh ya'ni amakilari solih ismoil abdulloh abdusomod iso aka ukalari abdulloh muhammad mansur yahya ibn muhammadlar va aka ukalarini bolalari jiyanlari ya'ni abduvahob muhammad abu ibrohim ibn ibrohim shu yuqoridagi akasini bolalarini oldi aisa ibn musa amakilarni bolalari muso ibni davud davud ibn iso yahya ibn jaffar va hokazo xullas qavm qarindoshlarini olib bir ulg'aymoq bo'lib kufaga ketdi bular erdann jamoat kufaga yetgach hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yilning safar oyida bo'ldi voqea o'sha vaqtlarda muhammad ibn xolid ibn abdullah il qosriy degan kishi u ham kufada chiqqan edi abbosiylarga chaqirib o'tgan darsda sababini aytdik muhammad ibn xolid ibn abdullahni dadasi xolid ibn abdullah aslida umaviylar tarafdori edi lekin umaviylar uni o'ldirgach uni o'g'li muhammad ibn xolid abbosiylar tarafdori bo'lib ketdi kufada abbosiylarga da'vat qilib chiqdi aslida kufani umaviylardan olib qo'yish uchun abbosiylar hasan ibn qohtabani jo'natgandi lekin hasan ibn qohtaba bormasdan turib o'zi kufa ularni qo'liga o'tib bo'ldi abbosiylarni chunki yuqoridagi muhammad ibn xolid sababidan hasan ibn qohtaba kufaga kirib borgandan keyin kufani o'sha vaqtdagi umaviylar tomonidan qo'yilgan voliysi yazid ibn umar ibn hubayra qochib ketdi kufadan ya'ni yazid ibn umar ibn hubayrani yordamchisi qochib ketdi yazid ibn hubayra bosh iroq voliysi edida uni yordamchisi ziyod ibn solih qochib ketdi uch kun o'tgandan keyin hasan i qohtaba askarlari bilan kufaga kirib keldi kufada abbosiylarni hozirgi zamon tilida aytganimizda moliyaviy ta'minotchisi ya'ni sponsori deyiladiyu abu salamain xollal degan odam bo'lgan kufada u odam kufada kutib turardi abbosiylar iordaniyadan ularni oldiga hijrat qilib kelishligini shuning uchun ham mana yuqoridagi hasan ibn ibnham qotaba ham birdaniga abu salomatul holol oldiga bordi uni berkinib yurardi u ham berkingan joyidan chiqardi ya'ni bo'ldi bol kul chiq biz qo'lga oldik kufani deganda berkinib de yordam qilib yurardi chunki abu saloma nahayla degan joyga ketdi o'sha yerda ikki kun askar to'daladi so'ngra hamamu ayan degan joyga bordi kufadan uch farsax uzoqlikdagi joy o'sha yerda askar to'daladi va hasan ibn qohtaba undan keyin yazid ibn umar ibn hubayraga vositga jang qilishlik uchun yo'lga chiqdi ya'ni iroqni bosh voliysiga kufaga muhammad ibn holid ibn abdullah il qosriyni qo'yib ketdi o'sha kufani o'zi abbosiylarga olib bergan shaxs yuqoridagi unga amir deyilardi ana shu asnosida saffoh kufaga yetib keldi o'zini jamoatlari bilan ya'ni o'sha bo'lajak xalifa abu salmatil hollal ularni kutib oldi ularni o'sha sponsori ya'ni saffoh va uni kelganlarni kutib oldi bilan birga kelganlarni ularni valid ibn saadni hovlisiga tushirdi valid validn saad ham hoshimiylarni ozod qilgan quli edi hoshimiylar tarafdori edi ya'ni ahli bayt va ularni ishini berkitib yurdi birinchi ya'ni saffof bunga qo'shilib mana abbosiylar oilasi kufaga kelganligini ki abu salamatul hollal berkitib yurgan va abbosiylarni o'zlarini qo'mondonlaridan ham berkitdi hattoki chunki buni maqsadi abu salamatul salamahola ibrohimil imom o'lgandan keyin xilofotni alaviylar oilasiga ko'chirib yuborish niyati bo'lgan shuning uchun bular kelganini abbosiylar kelganini berkitib yurgan chunki abbosiylar kelganini odamlar bilib qolsa ularga birdan bayat baat beribyuodda lekin bu rejasi amalga oshmadi abu endi odam shunaqa ekanda o'zi masalan bir bosh qosh bo'lib yordam qilgandan keyin shu ishlarni hal qilishga meni ham haqqim bor deb o'ylab qolar ekan odam mana shu abu salomatul hollal aslida abbosiylarni o'zini bir sponsori bo'lgan deyapmiz lekin shu o'ylab qolganki endi xilofat kimga bo'lishligini ham hal qilishga meni haqqim bor deb o'ylagan bu odam sodiq abbosiylarga lekin endi men ularni shu paytgacha qo'pol qilayotganda o'zi odam qilib kelganman o'zim xohlasam ularni emas ahli baytdan aliyni oilasidan xalifa chiqaraman degandek qilgan lekin bu ishiga boshqa abbosiylarni boshliqlari qo'shilmadi shu paytgacha da'vat qilib kelganlar masalan abu muslim xurosoniy rozi bo'lmasdi shu paytgacha xurosondan davlatni tiklab kelayotgan shunin uchun bir reja amalga oshmagan baribir ya'ni abbosiylardan chiqdi alaviylarda emas holbuki kufa o'zi abbosiylarni qo'liga o'tib bo'lgan lekin xalifa berkinib yuribdi hali ham xuroson abu muslim uni qo'lga olib bo'lgan bir yildan oshgan o'zi qo'lga olib bo'lganiga lekin berkinib yuribdi xalifa hali ham ha holbuki xalifani qo'liga o'tgandan keyin xalifa oshkor bo'lishi kerak edi ishni işte, abbosiylarni o'zi qo'lga olib boshqarish kerak edi ha ular uydan chiqmay o'tirgan bilmaganda hali hammayoq ularni qo'liga o'tib bo'lganini shuningdek ibrohim imom o'lib bo'lgandi bu yerda ya'ni o'sha hozir mavjud deb turilgan boshlig'i abbosiylarni ibrohim qamoqda o'lib bo'lgan marvonni qamog'ida va o'lgandan keyin tabiiyki uni o'rniga xalifa o'z o'zidan uni vasiyatiga binoan uni ukasi bo'lishi kerak edi abdulloh muhammad ya'ni mana shug uchun ham ko'pchilik abu salomattul hollalni ya'ni o'sha da'vatchilar boshlig'i deyiladi o'shani ayblagan chunki abbosiylardan xalifalikni olib qo'yib abbosiylarni amakilarini bolalari ali ibn abu tolibga va u kishini farzandlariga ya'ni ali ibn abu tolibni farzandlariga xilofatni burib yubormoqchi bo'lgan bu odam abu salomatil hollal lekin amalga oshmadi bu reja yuqorida aytganimizdek chunki bunga qarab o'tirmasdi abbosiylar saffoh va u bilan birga kelganlar kufada majhul bo'lib bir muddat qoldilar ya'ni qayerdaligi nima qilyapti hech kim bilmasdi ularni yashirinib yurishdi qirq kunga yaqin yashirinib yurdilar har qachon abu salamadan saffoh haqida imom haqida so'rashsa odamlar ya'ni qani xalifamiz deyishsa hali kelmadi deb javob qilib qo'yardi va hali bu zohir bo'lish vaqti emas shoshmanglar hali deb qo'yardi ya'ni o'zini xuddiki o'sha saffohni asrayotgandek tutardida hali kufani oldik degani bo'ldi degani emas to'xtanglar marvon o'lsin masalan uni niyati shunaqa bo'lgan marvonlarni o'ldirilib muoviyani ya'ni nimani ummaviylarni umaviylarni umaviylar tamomiy yo'q qilingandan keyin zohir qilamiz deb o'sha vaqt asnosida alaviylar oilasiga olib bermoqchi bo'lgan xalifalikni ya'ni lekin odamlar qo'ymadi chunki ular intizorlik bilan kutgan imomimiz keladi hozir deb keladi keladi deyilyapti qirq kun o'tib ketdi yo'q tabiiyda odamlar xavotir oladi ya'ni oxiri abbosiylarni qo'mondonlaridan biri saffofni xos xizmatkorini uchratib qolgan tanigan uni saffofni xos xizmatkori ekanini yonida yuradigan bitta xizmatkori bo'lganda o'sha bo'lajak xalifa saffohni abbosiylarni qo'mondonlaridan biri uni tanigan uchratib qoldi endi tabiiyki saffofni hozir xizmatkori yuribdi demak saffofni o'zi ham shu yerda degani ana shundan tanib qoldi keyin so'radi qani xalifa degan aytganki kufada ular degan va abu salama ularni berkinishga buyurib yuribdi yorup degan o'sha qilib yurgandida hamma ishni mana saffohga ham borib aytardi yo'q hali berkining hali vaqti emas to'liq qo'limizga o'tgani yo'q deb qo'mondonlarga ham kelib xuddi shunday derdi hali vaqt emas hali izlamanglar uni oshkor bo'lib qolmasin deb shunda qo'mondon ba'zi yordamchilarini ana shu xizmatkor bilan birga jo'natgan ya'ni sekin ortidan boringlar shu xizmatkorni saffofni uyiga boradi shu deganda bilib olasizlar qaydaligini deb yordamchilarini jo'natdi xizmatkor bilan oxiri kufadagi ularni manzilini bilib oldi ana shunday qib xizmatkorni qo'yib yuborganda hech narsa bo'lmagandek qilib keyin orqasidan kuzatgan qayerga boradi deb keyin qo'mondon kelib abu salamadan so'radi imom qani degan abu salama aytdiki yo hali vaqt emas chiqishlik vaqt emas hali vosit fath bo'lgani yo'q dedi vosit fath bo'lmaganini nima dahli bor deyilsa vosit o'sha yerda yuqoridagi ummaviylar tomonidan qo'yilgan voliy ibn hubayrani maqarra edi makoni ya'ni o'sha vosit fath bo'lsa to'liq bizni qo'limizga o'tadi deb o'ylardi bu vosit iroqdagi shahar ya'ni hajjoj asos solgan u shaharga keyin qo'mondonlar mana shu hozirgi ana xalifani qayerdaligini bilib olgan qo'mondon boshqa qo'mondonlar bilan ishni maslahat qildi hammalari oxiri imomga yo'liqishlikka qaror qilishdi kelishdida hammalari bo'ldi xalifani olib chiqamiz oshkor qilamiz degan bu xabar abu salamaga yetib keldi keyin muaskardagi qo'mondonlar haqida so'radi qani qo'mondonlar deganda hamma yo'qolib qoldi xullas muaskardagi qo'mondonlar ya'ni xalifani oldiga ketdi abu salamaga aytmay abu salama chiqib qarasa qo'mondonlar yo'q shunda aytdiki e, ular hammasi kufaga ketdi deyildi e, ishlari bilan kufaga ketdi deyildi kufaga borib xalifani uyini bilib olishdiku o'sha yerdan halifani chiqarib berkingan joydan uni xilofatga bayat bermoqchi bo'lishgan qo'mondonlar hammasi qavm oldiga işte. kirishdi ya'ni abbosiylarni yig'ilib o'tirgan hovlisiga kirib borishdi va ulardan so'rashdi işte. sizlarni ichinglarda abdulloh muhammad ibnul xorisiya bormi deyishdi işte. ya'ni shu yani saffoh bo'lajak xalifa oldida turibdi tanishmagan aytdiku vaqtlarda rasm olish degan işte gaplar yo'q hech kim ko'rmagan o'sha bo'lajak xalifani u uyida yashirinib yurgan to ana shu bayat berilgunga qadar hozir o'n sakkiztami nechta deyildi abbosiylarni oilasini ichiga kirib kelyaptida bular qo'mondonlar fotihlar bular shu paytgacha o'zi hamma yoqni fath qilib kelgan umomiylardan olgan hech qaysi tanimasdan qani o'sha abdulloh muhammad degan odam deb so'rashdi majlisdagilar saffohga ishora işte. qilishdi mana mana shu kishi bo'ladi o'sha kishi deb o'sha zahoti hammalari xilofot bilan unga salom berishdi ya'ni assalomu alaykum ya amirul al mo'minin deb salom berishgan hammalari mana qarang uyda o'tirgan joyda kelyapti xilofot ana shu nasib deyilinadida taqdir bir odam yugurib yugurib ololmay halok bo'lib ketyapti mana qarang ahli baytdan husayn roziyallohu anhu u kishni zurriyotlari qanchalari buyoqda uyda o'tirgan joyda kelyapti kimgadir xulofot ana shu allohni taqdiri degani yugurganniki emas buyurganniki uyda yashirin o'tirgan odamga kelib assalomu alaykum ya deb salom be'rib qo'mondonlar unga bayat berishyapti mana qiyomatda avval ham xuddi shunday bo'ladi mahdiyga hadisda aytilngandek uyda o'tirgan joyda keladi deyilgan xilofot ana shundan keyin abu salama taqdirga tan bergan alini oilasiga olib bermoqchi ediku xilofotni qaradiki bo'lmadi qo'mondonlar o'zi borib bayat berib bo'ldi endi bitta o'zi bayat berolmaydi alini oilasiga oxiri u ham keyin kelib taslim bo'lib saffohni oldiga u ham xilofot bilan bayat berdi lekin saffoh buni bilgan shuncha yaxshilik qilsada ana shu abu salmatul hollal degan odam bu saffohga uni oilasiga sponsorlik qilib kelgan bo'lsada uyiga yashirib yurgan bo'lsada lekin ulardan xilofotni olib alini oilasiga berish niyati borligini bilgan shuning uchun ham aytilnadi keyinchalik mana shu safoh nimani abu salomatul hollalni o'ldirtirib yuborgan o'zi shuncha xizmatiga qaramay qarang chunki bu bir kunemas bir kun yana abbosiylarni yo'q qilib araviylarni oilasiga olib berishligi mumkinligini bilgan abu muslimul xurosoniy orqali qilgan deyiladi o'tamiz halii tafsilotini oxiri ko'rinadiki o'sha abu muslim xurosoniyni ham yo'q qilishgan o'zini qiziqda bu qarang ishi bitguncha o'zimizda aytgandek hali eshak loydan o'tgincha deydiku shuncha paytgacha shularni o'zini odam qilib kelgan odamlar ana an, shu ikkita odam aslida masalan abu muslim xurosoniy askariy tomondan eng bosh qo'mondon abbosiylar davlatini tiklab bergan odam mana abu salama xollal davat tomondan pul tomondan abbosiylarni odam qilgan odam shu lekin ish bitgandan ikkalasini ham yo'q qilishgan to'g'ri sababi bor ikkalasi ham ishi kuchayib ketgandan keyin o'zlariga ular ham bir harakatlar qila boshlagan lekin endi baribir bu ish yaxshi emasda ya'ni shuncha yaxshilik qilgandan keyin bu odamni bunday bir yo'q qilib yuborishlik ya'ni shunday qilib qo'mondonlar hammasi bayat berishdi mana saffohga oxiri abu salmatul hollal ham bayat berdi saffoh yosh yigit edi ya'ni o'ttiz yosh atrofida bo'lgan unga xilofat bayat berilganda ko'rkam yigit edi haybatli yigit edi aslida abbosni bolalari roziyallohu anhuni ko'pchiligi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshagan mana aytdikku qusam ibn abbos eng rasulullohga ki o'xshaydigan kishi bo'lgan yani, bular ham hozir endi abdulloh abbosni nevaralari tabiiyda ko'rkam haybatli rasululloh salllohu alayhi vasallamga o'xshaydigan odamlar bo'lgan oppoq inson edi bo'ylari baland kishi edi vuqorlik burunlari qirra odam yuzi go'zal soqollari ham chiroylik jingalak jingalik sochli kishi edi va o'ta sahiy odam edi saxovatli kishi edi sahovatida zarbil yani, zarb masal edi ya'ni saffoqdek saxovatlik deb odamlar zarbi masal qilib gapirardida uni mana buni bir misoli sahovatiga abdulloh ibn hasan ibnl hasan degan odam undan bir yordam so'raganda ikki million dirham berib yuborgan tasavvur qilyapsizmi alfay alf degani de, ikki million ikki million dirham kumush tanga ya'ni bir dirham kumush tangagiz uch gramm bo'ladi endi tasavvur qilavering qancha pul bo'ladi shuncha pul berib bero va o'zi esa iffatli edi hech qachon hech kimdan bir yordam so'rab yurmaydigan yurmaydiganshufatni saqlaydigan odam anif qaysar odam edi ya'nigi o'zini fikridan qolmaydigan o'z navbatida mutaabbit judayam bir ibodatgo'y odam bo'lgan uni otasi saffohni otasi yoki uni akasi to'g'ri aytsak ibrohimni ham o'tdikku yerdan edi tinmay ibodat qilib yotadigan odam bo'lgan o'sha masjiddan ushlab ketishgan uni oxiri umoviylar ya'ni ibodatda shuning uchun ham mana imom tobiriy boshqa ulamolar imom suyuti keltirganlar o'zlarini x kitobida abbosiylarni birinchi mana shu oilasi xalifalikka o'tirgan oilasi o'sha zamondagi odamlarni eng obidi edi deyishgan ibodat jihatidan haqiqatdan gap so'z bo'lishi mumkin emas edi ularga zamonasini eng obid odamlari bo'lgan va zuh jihatdan ham xuddi shuningdek zamonasini eng zohidlari bo'lgan shu uchun ham buni avval darsd avvalda aytishimiz kerak edi yodimizdan chiqdi umaviylar xilofati bilan abbosiylar xilofatini ajralib turadigan bir nuqtasi umaviylar dunyoparastroq odam bo'lgan zohid ibodatgo'y unaqangi emas unchalik illo umar ibn abdulaziz ularni ichida shunaqa edi mana ana shu uchun ham ummaviylar fotuxotga qiziqqan qarangdi bu narsani foydasi bo'lar kan dunyoparastroq bo'lishlikni ham foydasi bo'lar ekan biz shartan uni oqlamayapmiz lekin qadaran olloh ana shunaqangi odamlarni chiqarishligini bir foydasi bo'ladi ular shu dunyoparastligidan fotuxotga qiziqqan o'tdikku mana fransiyagacha ketib bordi qarang fath qilib ummaviylar qanday qilib dunyoparastroq odam fotuxotga qiziqadi desangiz chunki kofirlardan g'animat oladi jihod qilgandan keyin va katta katta davlatlarni egallaydi rumo fors imperiyalarini joriyalar oladi tilla kumush oladi ana shu uchun ichkariga qarab ketavergan uyog'i xitoyga qarab uyog'i mana ispaniya fransiyaga qarab umuviylar abbosiylar esa zohidroq odamlar bo'lgan unchalik dunyoga qiziqmagan ya'ni avvalgi avlodi xususan keyingilari mayli aynigan shu uchun ham abbosiylar deyarli futuxotlarni yangilamagan ular qilgan ishlari ichki tomondan ummatni ilmiy tomondan rivojlanishga ibodat tomondan rivojlanishligiga harakat qilgan ummatni ular bu ollohni taqdiri chunki shuncha yer fath bo'lgani edi endi o'zi aslida musulmonlar egalib ketavermaydiku faqat oldinga qarab yurib ummat ana shunaqangi bir keyingi avlodlar ham xizmat qilishi kerak edi shuning uchun olloh umoviylar imperiyasini sulolasini to'xtatdida abbosiylarga berdi bu silolani ular ummatni ichki tomondan isloh qilgan shuning yani, uchun ham aytdik abbosiylar zamonida ilmiy faoliyat rivojlangan yani, dunyoviy ilm bo'lsin diniy ilm bo'lsin yani, darvishlar chiqqan zohidlar qancha qancha ko'p ko'p ibodatgo'y yani, odamlar chiqqan yani. ya'ni tariqa tasavvuf o'shanaqa narsalar rivojlanganda ya'ni zohidlik saffof oxiri hijriy bir yuz o'ttiz oltinchi yilda qizilcha kasali bilan vafot etdi ya'ni haligi badandan qizilcha toshib ketadiyu isitma qilib odam o'ladi oxiri endi avvalgi zamonlarda o'lganda hozir mayli davolash yo'llari bor avvalgi zamonlarda shu istima bilan ham o'lib qolavergan odamlar demak yosh vafot etdi mana qirq yoshga bormay turib o'ttiz yoshlar atrofida xalifa bo'lgan bo'lsa o'ttiz oltinchi hijr yilda bir yuz o'ttiz oltinchi yilda ya'ni vafot etyapti Zulhijoyning 10 o'ninchisida shunday qilib mana 31 yil yashadi va xilofotda 4 yil o'tirdi demak xalifa bo'lgan paytida ga ham kirmagan bo'lgan hali 31 yoshda vafot etyapti endi saffof xalifalikka o'tirgandan keyin marvon qatl qilingunga qadar 8 demik, qajib, sib, sakkiz oy vaqt bo'lgan marvon demak saffofga bayat berilngandan keyin ham qochib pisib sakkiz oy yashagan to misrda haligi ban suvayf shahrida kaninsani ichida abu sayr degan ki qatl qilindi dediku marvonni o'sha kanisani ichida o'ldirilgunga qadar marvon sakkiz oy yashagan ana o'shanda demak ummat ichida bir vaqtni o'zida ikkita xalifa bo'lib qolgan sakkiz oy bu yoqda abdulloh saffof xalifa u yoqda marvon xalifa lekin aniq bittasi xalifa emas qaysi xalifa emas o'sha sakkiz oy ichida saffoh xalifa emas xalifa shar'an xalifa emas nomida xalifa marvon shar'an xalifa unda chunki o'sha birinchi xalifa edi lekin endi faoliyat e'tiboridan qarasak shar'iy mezon bilan emas faoliyat e'tibordan aksini aytamiz marvon xalifa emas chunki xalifa konisi ichida qochib berkinb o'tirami xalifa saffoh bo'ladi bu yerda faoliyat e'tiboridan chunki u uh, egallab yotdi hamma yoqni xuddi shuni aksini abdullohni shunga e, e, o'xshagan misolni ya'ni abdulloh zubeyr bilan abdulmalikni marvon xilofatida abdulloh i abbos aytganlar asli shar'iy xalifa abdulloh ibn zubayr edi abdulmalik marvon unga inqilob qildi shunda abdulloh ibn abbos aytganlarki abdulloh zubayr makkadan chiqolmay qolgandan keyin asli to'g'ri man halifa bo'lishi kerak deganlar shar'iy mezon bilan olib qaraganda ya'ni abdulloh zubayr bu yaxshimiz degan lekin biz narigi tomonga abdulmalik marvon ummaviylar tomonga bayat beramiz degan nega chunki faoliyat e'tiboridan faoliyat e'tiboridan abdulloh zubayr xalifalik qilmayapti deganlar chunki xalifa makani ichidan chiqolmay qoladimi qanaqa xalifa bo'ladi u bu bo'lsa oldinga qarab ketyapti degan abdulmalik marvon mana bu ham hozir xuddi shunday bo'ldi deyapmiz abdulloh saffoh shar'an halifa bo'lmasada lekin faollik e'tiboridan halifa chunki oldinga ketyapti marvon bo'lsa konitsion ichida bekinib o'tiribdi kichkina marvon xalifa deyilmaydi koninsion ichida bekiib o'tirgan odam nomiga halifa ya'ni shar'an saffoh hayoti mobaynida bitta ayolga uylangan bor yo'g'i mana shu ham bularni qarang dunyoparastmasligini dalili biz umaviylarni o'tdik qarang hammasi nechtadan xotin nechtadan joriya bolalari yigirmata o'ttizta bo'lib ketgan xotinlardan bolalar joriyalardan bolalar dunyoparastroq odam bo'lganda ular umaviylar ya'ni ammo bular bo'lsa abbosiylar ibodatgo'y zohidroq shunaqangi odamlar bular bitta xotin bilan o'tgan bo'lmasam o'ttiz yoshga yetgan o'ttiz bir yoshga yetgan ho'p mayli undan avval qochib yurgan shuning uchun uylanaolmagan desangiz aslida o'sha vaqtlarda hech to'sqinlik yo'q bo'lgan uylanishlikka qochib yurishlikda masalan husayn roziyallohu anhular ham ko'pincha ular ham shunaqangi fitnalar ichida yurgan lekin ko'p xotin olgan demak bu dalilki o'zi qiziqmagan unaqangi xotinbozlikka boshqaga o'ttiz yoshga qadar halifalikka o'tirgandan keyin ham to'rt yil xalifa bo'ldi nechta xotin olsa bo'lardi qancha demak xotin ko'paytirmagan ta lekin joriyalari bo'lishligi tabiiy vaqtlarda bu oddiy holat bo'lgan lekin xotini bitta xotin bilan yashab o'tgan musalamatul mahzumiya degan ayol Ha, bu ayolga xalifa bo'lishdan avval uylangandi o'zi qarang qiziq joyi bu ayolga ham beva holida uylangan ekan o'zi masalan baribir o'sha vaqtlarda ham abbosiylarni kattasidan endi bu kishi ya'ni ko'chada qolgan odamlar emas badavlat bo'lgan ular baribir imkoniyati bo'lgan qiz bolaga uylanmay bo'ydoq holida ana shu bevaga uylangan bu ayol o'zi umusalmatul mahzumiya degan ayol avval <muchim>, abdulloh ibn valid ibn mug'ir al mahzumiyga turmushga chiqqan bo'lgan o'lgan undan keyin abdulaziz ibn validib abdumalik al umaviyga turmushga chiqqan u ham o'lgan qarang uchinchi eri bo'lib uylanyapti unga safoh oxiri abul abbos shunga uylandi uchinchi eri bo'lib unga ikkita erdan qolgan ayolga uylandi bevaga ya'ni va o'shandan boshqa ayolga uylanmadi xilofat unga o'tgandan keyin ham ya'ni bir sh ayol bilan yashab o'tgan endi bir ibrat bu narsa ollohni bir sunnati o'sha ija rahmulloh va imom marudiyrhmullo adabuddin dunyo kitobida aytganlar bu gapni olloh insonlarni shu uchun taqsimga bo'lib qo'ygan dunyoni obod qilish uchun bir odamlarni olloh ana shunaqangi dunyoparast qilib qo'yadi dunyo ham obod bo'lishi kerak to'g'rimi orzu havaslik qilib qo'yadi oxiratni obod qilish uchun olloh bir odamlarni dunyoga qiziqmaydigan qilib qo'yadi siz uni sudrasangiz ham dunyoga qarab qiziqmaydi narigilarni esa aksi dinga qarab sudrasangiz ham qiziqmaydi ollohni bir sunnati endi ikki dunyo ham obod bo'lib turish uchun shunaqangi ikki dunyoni ham odamlarini chiqarib qo'yadi ularni abna abnau dunyo va abna ul oxiro deyiladi dunyoni bolalari a oxiratni bolalari deyiladi hatto bir oiladan ko'rasiz mana shuni misolini bir farzand toparman tutarmonlikka qiziqadi ursangiz ham o'qimaydi bir farzand ursangiz ham ishlamaydi o'qiyman faqat deydi ana shu ollohni bir taqsimi o'zi dunyo oxiratni muvozanatini qilishlik uchun olloh insonlarni chiqarib qo'yadi shunaqa endi saffahni xilofotidagi hodisalar haqida savol tug'iladi qarang endi ha ular dunyoga qiziqmasa nega umaviylarni yiqitib xalifa bo'l oldi xilofot ham o'zi bitta shahvat buni tasdig'ini bugun ham ko'p insonlarda ko'rishingiz mumkin bir odam masalan xotinga qiziqmaydi lekin mas'ullikka qiziqadi dunyo topib masalan yeb ichishga qiziqmaydi mas'ullik hokimlikka qiziqadi bosh bo'lib hokim bo, bo'lib masalan rais bo'b bo'lib yurishga qiziqadi ki xotin ol desangiz olmaydi masalan yeb ichmaydi o'yin kulgiga qiziqmaydi lekin shu boshliqlikni o'zini shahvati bor shu umo abbosiylar ham umaviylarni yiqitib o'rniga xalifa bo'lishligini sababi mana shu endi bular to'g'ri hech kim o'zini aybini tan olmaydi odatda ular shar'iy mezon bilan buni oqlagan yani biz degan adolat xohlayapmiz biz unaqangi ummaviylar egallab olishligini yo'qotishni xohlayapmiz degan davo bilan chiqqan to'g'ri bizga kerak emas dunyo deb lekin unday bo'lsa ular xilofatni shuro bilan qilish kerak edida xulfi roshidin zamondagidek agar o'zlari aytganchalik adolat deb chiqqan bo'lsa faqat ular umaviylardan farqi bo'lmadida taxtni egallab olish bo'yicha bolasiga bolasini bolasiga akasiga ukasiga jiyaniga ana shunaqa bo'lib ketaverdi